Ertaga ayrim hududlarda yomg'ir yog'adi. Assalomu alaykum, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. O'zgidromet ertaga 4-dekabr kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Kechasi va ertalab ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 3-2 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Kechasi va ertalab ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 6-11 daraja issiq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda biroz yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja issiq bo'ladi. Surxondaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 0,5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja issiq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 3-2 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir, qor yog'adi, ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat kechasi 3-2 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi.